Assalomu alaykum. Не, ovozi aylanib. Товарищ полковник, Rahmat, rahmat, rahmat. Siz sonlayapsiz. Ha. Tushuntirgan shu laboratoriyaga birog'ida o'zim sepib berib ketaversin. Eng yaxshi ko'radiganim mana shu Avazbek Olimov bo'ladi. Yaxshi ko'raman. Ha? Odobini yaxshi ko'raman. Ohangi, dardini yaxshi ko'raman. She'rga bo'lgan munosabatini yaxshi ko'raman. Ha. Endi yaxshi ko'ryapsiz. Faqat san'atkor sifatida emas, odam sifatida juda aziz va mukarram bilganim uchun ham Avazbek Olimov darrov ko'zim to'rt bo'lib, qulog'im olti bo'lib tomosha qilaman, eshitaman. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Erga rahmat. Bizam shu san'at sohasiga shu kirgandan bilamiz. O'sha yoshlikdan to'y hashamda ko'rishib, o'shandan Avazbek ukam biz, haliyam ukam Yo'q, biz. Hech Iloyim ko'z biz tomondan ham bir anaqani bilmadim. Yo'q. Mag'rurlik, man xalq artistiman-ku. Bunaqa narsa yoqtirmayman. Shu oddiyligingiz.